Tanlovda adashmasam balo. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan aziz obunachilarimiz. Mana bugun, xudo xohlasa, biza Buret avto maktabida keldik. Buret avto maktabga o'zim ham shaxsan o'qishga topshirib qo'yibman, xudo xohlasa. Экзамен larimiz hammasi, xudo xohlasa, yaqinda ochiladi ekan. Hammamizni kutib qolamiz Buret avto maktabda. И yana bir narsa aytib o'tadigan bo'lsak, xudo xohlasa, yangi guruhimiz ochilyapti, xudo xohlasa. Shuga hammamizni o'qishga taklif etamiz. Tanlovda adashmang. Avto instruktorlari hammasi yaxshi o'qituvchilarimiz. Uy Xudonazar akam ham shu yerda domla, xudo xohlasa. Kelaverasiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Bek kafening yoni, xudo xohlasa. Hozir, xudo xohlasa, Brend avto maktabimizda o'qitish jarayonlarini ko'ramiz. Ana ketdik unda. Xudo xohlasa, mana экзамен ochilganligi sababli, xudo xohlasa, mana hammasi testga o'quvchilarimiz kelib turibdi o'z vaqtlarida. Xudo xohlasa, tayyorgarliklar, xudo xohlasa, yaxshi. Eng yaxshi avto instruktorlar, eng yaxshi o'qituvchilar, xudo xohlasa, Brend avto maktabida jamlangan. Mana ko'rib chiqamiz, xudo xohlasa. Mana hamma o'quvchilarimiz to'lib o'tiribdi, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Hammamizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa, mana dars o'tish jarayonida xonamizga ham kirib keldik, xudo xohlasa, mana. Hammasi, xudo xohlasa, xonalarimiz аккуратный, toza va ozoda turadi, xudo xohlasa. Mana avto instruktorlarimiz bu mashina haqida ham ma'lumotlar berib o'tadi. O'z malakalari, bilimlarini tayangan holda, xudo xohlasa, o'zlari ma'lumot berib, hamma narsasini tushuntirib, mashinaning motori bormi, boshqa yeri bormi, hammani, xudo xohlasa, tushuntirib netib o'tadi. Mana bu, xudo xohlasa, bizlarning dars o'tish jarayonlarimizda xonalarimizdan yana biri bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yerda o'ziga yarasha shinamliklari, hamma narsasi bor, doskalarimiz bor, mana o'quvchilarimiz uchun, xudo xohlasa, mukammal ravishda tayyorlanishlari uchun, xudo xohlasa, mana televizorlarimiz bor. Keyin bu, xudo xohlasa, mana yangi yo'l belgilari, hamma знак bilan hammasi shu yerda jamlangan. Birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish va yana boshqa hokazo plakatlarimizda rasmlar nelar hammasi bor, xudo xohlasa. Xonamizni ko'rib turibsizlar, mana, xudo xohlasa, toza, ozoda, shinam, o'z qulayliklariga ega, xudo xohlasa. Hamma hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa, hammamizni Brend avtomaktabda kutib qolamiz. Tanlovda adashmasam balo.